Assalomu alaykum do'stlar. Men Kinomanman va bu Parazit filmi. Xotini yo'q darmayet, xotinlarning paqa-paqini poylash uchun shkaf ichida yashirinib oldi. Film televideniya studiyasidan boshlanadi. Bu yerda Kinomaniyaning navbatdagi filmiga tayyorlanishmoqda. Texnik guruh chiroq va ovozni tekshiradi. Farroshlar polni yuvish bilan, grimyorlar esa boshlovchining aftini chaplash bilan band edilar. Shou boshlandi. Boshlovchi Damon ismli mehmonlaridan o'z hikoyasini aytib berishini so'raydi va mehmon hayotining 20 yilini bag'sh qilgan ishidan boshlaydi. U kunlardan birida mebel yig'uvchi sexiga kelganida kutilmaganda boshlig'i uni ofisga chaqiradi. Ular nima haqida gaplashganliklari eshitilmaydi, ammo Damon xonadan hafsalasi pir bo'lgan holda chiqadi. Ishxonadan chiqib ketayotgan erkak eshik oldida o'ylanib qotib qoladi. Ortiga qayrilgan erkak chiqib ketishidan oldin kassa apparatini ko'tiga tiqadi. Bu tabiiyki boshlig'ining jahlini chiqaradi, ammo Damon oyog'ini qo'liga olib suradi. Taqibchidan qutulish uchun Damon mebellar ortilgan mashina yukxonasida yashirinib oladi va uni topa olmasliklari uchun shkaflardan biriga kiradi. U ichkarida o'tirgan vaqtda haydovchilar kelib qolishadi va eshiklar ochilib ketmasligi uchun shkafni qulflab qo'yishadi, biroq uning ichida yana bir tirik yuk borligini bilishmasdi. Damon oldinda uni unutilmas sarguzashtlar kutayotganligini tushunadi. Ko'p o'tmay ishchilar u o'tirgan shkafni olib, uni yangi egasining uyiga kirgizishadi. Ish bitgach, uy egasi Lucy va ishchilar u yerdan ketishadi va Damonni shkafga qamalgan holda qoldirishadi. Erkak skochlarni kesgan holda shkaf eshigini ochadi va kimningdir yotoqxonasida ekanligini ko'radi. To'satdan oyoq tovushlarini eshitgan Damon qo'lga tushgan o'ynashday tezda kravat tagiga yashirinib oladi. Xayriyatki, ayolning ortidan uning eri Fedya ham kirib keldi. Xotinlar garderobni qayerga o'rnatishni muhokama qilishadi. Ularning ortidan qizlari Mariya ham kirib keladi. Onasi unga shkafdagi belgi qilib qirilgan joylarni ko'rsatadi. Shu belgilar orqali u va uning akasining bo'yini o'lchab kelishgandi. Shkaf esa oldin Lucyning bobosiga tegishli bo'lgandi. Voqealar to'qshowga ko'chadi. Boshlovchi Damondan kravat ostida yashiringanda nimani his qilganligini so'raydi. U ayolga qiziqib qolganligini tan oladi. Unda xuddiki unga ishonish mumkinligini bildiradigan tuyg'u paydo bo'lgandi. Tunda Damon Lucyning psixiatri unga yangi dori yozib berganligidan xabar topadi. Ayolni eri uning ishlari bilan qiziqmasligi xafa qiladi. Bundan so'ng sirli mehmondan bexabar holda chiroqlarni o'chirib uxlashga yotishadi. Yarim tunda Lucy hojatxonaga ketganida Damonga telefon kelib qoladi. Lucy ortiga qaytib nimaning ovozi chiqayotganligini ko'rish uchun kravat tagiga engashadi, biroq bu shunchaki tush bo'lib chiqdi. Damon kravat tagidan chiqib olib hojatxonaga kiradi va chipirlashi uy egalarini uyg'otib yubormasligi uchun uchini qisib bakini bo'shatadi. Bundan so'ng uyda sang'ib yurgan erkak Mariyaning yotoqxonasiga mo'ralaydi. Keyin esa pastga tushib uydan chiqib ketmoqchi bo'ladi, biroq kutilmaganda to'xtab qoladi va oilaviy suratni tomosha qiladi. Eshik yopiladi. Damon esa yotoqxonaga qaytib kirib, yana kravat tagida yashirinib oladi. Ertalab u budilnik ovozidan uyg'onadi. Uy egalari ishga ketishga tayyorlanishadi. Bu vaqtda ishsiz Damon hali ham kravat tagida bekinmachoq o'ynayotgandi. Hammaning ketishini kutgan erkak ular ketishgach tashqariga chiqib olib, uyishib qolgan mushaklarning chigilini yozadi. Bundan so'ng qorin g'amiga tushadi va sut bilan pechenyani jig'ildoniga tiqadi. Stakanni yuvib qo'yayotgan Damonning mehri oshib ketib, Lucyning yuvishni unutgan idishlarni ham yuvib qo'yadi. Bu holat boshlovchining kulgusini qistatadi, biroq Damon unga bu uyda kimnidir o'ldirish uchun emas, balkim shunchaki qiziqish uchun qolganligini aytadi. Bundan so'ng erkak uyni titkilashni boshlaydi. Topgan eski kiyimlarni kiyib olgan Damon ishga kirishadi. U devordagi shkafga yetib olish uchun oldinda turgan antikvarni surib qo'yadi va oldindagi shkafga o'tib olishi uchun uning orqa tomonini ehtiyotkorlik bilan yechib oladi. Mashina ovozini eshitgach, ikkinchi shkaf ichida yashirinib olib, o'tish joyini ko'ylaklar bilan bekitib qo'yadi. Shu yo'l bilan u o'ziga maxfiy hujra yasaydi. Uyga qaytgan Lucy idishlarning yuvib qo'yilganligini ko'radi. Buni erim yoki qizim qilgandir deb o'ylab ularni chaqiradi, biroq uyda hech kim yo'q edi. Damon uning xonaga kirganligini eshitadi. Shouda u yashirinib o'tirgan vaqtda o'zini xuddi odamlarni kuzatib ularga sezdirmasdan yaxshilik qiladigan qandaydir farishtadek his qilganligini aytadi. Ayol eridan idishlarni yuvish uchun ertalab ortiga qaytgan yoki yo'qligini so'raydi, biroq eri bunday qilmaganligini aytadi. Tok shou tomoshabinlarini Damonning uyda qanday yashirinib olganligi emas, balkim uning g'oyib bo'lganligini qanday qilib hech kim sezmaganligi qiziqtiradi. Erkak esa na do'stlari va na oilasi borligini aytadi. Damon uy egalarining uyda yashirinmagungacha bunchalik baxtiyor bo'lmaganligini tan oladi. Ertalab nonushtadan so'ng u uyni saramjon sarishta qilishda davom etadi. Lucy esa uydagi uning qo'li bo'lmagan saramjonlikni ko'rgach, bularning barini tabletkasining salbiy ta'siriga yo'yadi. Kunlar shu yo'sinda o'ta boshladi. Damon goh uy egalarining kitoblarini o'qish uchun olib turar, goh televizor ko'rib kun o'tkazardi. Biroq Lucyning qo'liga tushib qolmasligi uchun o'ta ehtiyotkor bo'lardi.
Tunlardan birida hojatxonaga borish uchun shkafdan chiqqan Damon sal qolsa fosh bola yozdi. U bilan birga xonasidan chiqqan Mariya uni payqab qoladi, biroq eshik ortidagi sharpaga unchalik ham e'tibor qilmaydi. Damon vaqt o'tib yangi qo'shnilarning odatlarini o'rganib chiqqanligi haqida so'zlaydi. Lucy esa uylarga bobolarning garderobini olib kelishganlaridan beri bu yerda kimdir borligini his qilayotganligidan shikoyat qiladi. Damon esa bu gaplarni eshitib o'tirgandi. Shkafdan chiqqan erkak bolalar suratlari va xatni topadi. U shu yo'l bilan ayolning bolaligi haqida biroz ma'lumotlarga ega bo'ladi. Damon bu haqida gapirishni istamasa-da, boshlovchi uni o'z holiga qo'ymaydi va sahnaga nafaqat u yashiringan shkafni, balkim xuddi o'sha xatni ham olib chiqadi. Shunisi ma'lum bo'ladiki, Lucyning egizak akasi bolaligida allergiyadan vafot etgandi. Ular shkafda bekinmachoq o'ynashni yoqtirganliklari sabab qizcha u yerdan akasini topib olishga umid qilib, doim shkafga kirib olardi. Shu sababli ancha katta bo'lib qolgan Lucy uyda sodir bo'layotgan bu hodisalarni shu o'yinning o'ziga xos davomi deb hisoblagan. U o'zini akasining ruhi bilan aloqa o'rnatgandek his qilardi. Shu sababli ayol qarindoshlarga sirli farrosh haqida og'iz ochmagan. Kunlardan birida Lucy shkafga kirib olib, notanish bilan suhbat qiladi va akamning ruhi bilan gaplashyapman deb o'ylaydi. Damon esa uni jimgina eshitib o'tirardi va qo'lini shkafga qo'yib Lucyning taxminlarini yanada mustahkamlaydi. Shouda reklama boshlanganda Damon boshlovchidan kelishuvlarni buzmaslikni so'raydi. Biroq boshlovchi reyting uchun ba'zi bir kelishuvlarni bekor qilish mumkinligini ta'kidlaydi. Kunlardan birida maktabdan qochgan Mariya do'sti bilan birga uyga vaqtidan oldin keladi. Damon esa qo'lga tushmaslik uchun birinchi qavatda yashirinadi. Ularning suhbatini eshitib turgan erkak sinfdoshi Mariyadan narkotiklarni saqlash uchun foydalanayotganligini tushunib qoladi. Qizga bu fikr unchalik ham yoqmaydi, ammo yigit bir amallab uni bunga ko'ndiradi. Ular qizning xonasiga kirishgach, Damon ham ularning ortidan kiradi va eshik ortidan chiqayotgan paqapaq tovushlarni eshitadi. Sekingina zinadan ko'tarilgan erkak ularning ishiga aralashmoqchi bo'ladi, biroq o'zini fosh qilmaslikka qaror qiladi. Tunda esa qizning xonasidan chiqayotgan yig'i ovozlarni eshitadi. U uxlab qolgach, Damon uning telefonini oladi. Aftidan yigit uni shantaj qilish uchun uni qanday qoqqanligini suratga olgan ko'rinadi. Ertalab Mariya telefonini topa olmaydi. Damon uni o'zida qoldirgandi. Hamma ketganidan so'ng u kechagi yigitchaga qizning nomidan yozib, uni yolg'iz gaplashib olishga chaqiradi. Yigitga uni qandaydir erkak kutib olganligi yoqmaydi, biroq uydan keta olmaydi ham. Eshiklar qulflangandi. Damon uning narkotik bilan shug'ullanayotganligidan xabardor ekanligini aytadi va o'zini Mariyaning otasi qilib ko'rsatib, yigitdan qizni tinch qo'yishini so'raydi. Aks holda uni politsiyaga topshirishini aytadi. Yigitcha oldiniga bunga rozi bo'lmaydi, bu esa Damonning jahlini chiqaradi. U sal qolsa yigitchani dabdala qila yozadi, biroq uning ota-onasiga qo'ng'iroq qilish yaxshiroq deb hisoblaydi. So'nggi ogohlantirish yigitchaning barcha talablarini bajarishi uchun yetarli bo'ldi. U Mariyani tinch qo'yishga so'z berib uydan ketadi. Navbatdagi tanaffus vaqtida Damon suratga olish boshlanishini kutarkan, uning oldiga Lucy kelib uni quchoqlab, unga dildan minnatdorchilik bildiradi. Kadrlar uning o'z sirlarini bo'm-bo'sh shkafga aytayotgan sahnaga ko'chadi, biroq devor ortida sirli mehmon yashiringanligidan xabar yo'q edi. Ayol endilikda shkaf ortidagi sharpani akasining ruhi emas, balkim o'ylab topgan o'ynashi deya hisoblay boshlaydi. U xayoliy o'ynashini tanasi bor deb faraz qilib to'shakka yotadi va tanasini silab xayolida unga qoqtiradi. Bu vaqtda Damon ham shkaf ortida xayolan shu ishni qilardi. Bu gap tomoshabinlarning kulgusiga sabab bo'ladi. Bundan xafa bo'lgan erkak esa bu yerdagilarning barchasini tasavvurning mevasi bo'lgan arvohlar deb ataydi. Damon ularga g'oyib bo'lishni buyuradi va qarsak ovozdan so'ng barcha g'oyib bo'ladi. Hatto boshlovchi ham. Uyda Damon pastelning Lucy uxlagan tomonini hidlaydi. Bundan so'ng bo'm-bo'sh studiyada o'tiradi. Uning oldiga boshlovchi keladi. Damon esa haqiqiy jurnalist bo'lmish, janob Inyaki bilan gaplashib olishi kerakligini aytadi va shu onda uning oldida Inyaki paydo bo'ladi. Ular Mariyaning yigiti masalasini muhokama qilishadi. Qiz sodir bo'lgan hodisada haqiqiy otasini ayblaydi. Ota-onasi gap nima haqida ketayotganligini umuman tushunishmaydi. Bu vaqtda qiz hech nimani tushuntirmasdan ota-onasiga zahrini sochardi. Lucy sodir bo'lgan hodisani onasi bilan muhokama qiladi va bayram kunlari qizi bilan unikiga borishini aytadi. Damon esa bu gaplarni ham eshitib qoladi. Inyaki Damonning Lucyning fantaziyalaridan foydalanayotganligini payqab, haqiqiy jentlmenlardek uyni tark etishi kerakligini aytganida, erkak ortiq u bilan gaplashishni istamayotganligini ta'kidlaydi. Damon hatto ko'chaga chiqib qo'shni bilan salomlashadi ham. Biroq shu onda ortiga qaytadi. Erini yolg'iz qoldirgan Lucy qizi bilan dam olishga jo'naydi. Biroq o'zi erikib qolmaydi. Baliqday cho'milib olgan erkak uyga o'ynashini chaqiradi va Damon shkaf ortidan oq-voqlarni eshitib qoladi. Erkak ularning rostdan ham kirdi chiqdi qilayotganliklariga ishonch hosil qilish uchun shkafni ochib mo'ralashga qaror qiladi. O'ylagan narsasi haqiqatdan sodir bo'layotganligini ko'rgach, hafsalasi pir bo'lgan Damon nima qilish haqida o'ylaydi va shkafdan jurnalist oldiga
chiqadi. Nima qilishga bosh qotgan Demon shkaf devoriga musht uradi. Ovozni eshitib qolgan Fedya esa oyoq uchida shkaf oldiga yaqinlashib, u yerda kimdir bor yoki yo'qligini tekshirmoqchi bo'ladi. Qo'rqib ketgan Demon fosh bo'ldim deb o'ylaydi, biroq o'ynashi bo'lmay ketayotganligini aytib Fedyani chaqirib oladi. Tungi suhbat vaqtida Lucyda ernikidagi ara chaqishiga allergiyasi borligi ma'lum bo'ladi. Lucyning akasi aynan shundan vafot etgan edi. Fedyaning o'ynashi ara topib uning xotinini o'ldirishni taklif qiladi, biroq erkak bundan bosh tortadi. Demon jurnalistga ajoyib fikrlar hammada ham tug'ilishi mumkinligini ta'kidlaydi. Inyaki esa ularning intervyusi haqiqiy emasligini va bularning barchasi uning xayollarida sodir bo'layotganligini eslatadi. O'ynashlarning uxlashini kutgan Demon shkafdan chiqib birinchi qavatga tushadi, biroq uyni tozalash o'rniga divanda o'tirib xayollarga beriladi. Erkak o'ynashi bilan uydan ketishgach, Demon internetdan arilarga qanday qopqon tayyorlashni o'rganadi va uni tayyorlashga tushadi. U qopqonlarni hovlida qoldiradi va hasharotlar yetarlicha yig'ilgach, ularni uyga olib kirib, olov va falga yordamida uxlatib qo'yadi. Bundan so'ng boshqa qopqon qo'yadi va uxlatgan arilarni axlat chelagiga tashlab, ketishidan oldin oshxona derazalarini ochib qo'yadi. Ayni shu damda Fedya o'ynashi bilan qaytib keladi. Shkaf ichida Demonga jurnalist sharpasi ko'rinadi va u erkakdan nimani o'ylaganligini so'raydi. O'ynashi ketganidan so'ng Fedya izlarni yo'qotish uchun uyni tozalashga tushadi. U pitsa qoldiqlarini tashlab yuborish uchun endi axlat chelagini ochgandi hamki, unga aralar tashlanib qoladi. Demon qichqiriq ovozlarni eshitgach, shkafdan chiqadi. Fedya anafilaktik shok oqibatida yiqilib, nafasi tiqilib qolgandi. U tinmasdan yordam so'rardi. Biroq domovoyning raqamsiz versiyasi shunchaki o'layotgan odamni tomosha qilardi. U Lucyning mashinasi ovozini eshitmaguncha shunday o'tiraveradi. Shkafga kirib olgan erkak Mariyaning o'lib qolgan otasini topganligini eshitadi. U tun tushgungacha bir xilda o'tiradi va kechga yaqin uyga hasharotlarni nazorat qiluvchi ishchilar kelishadi. O'z fantaziyalarida Demon o'zini endilikda farishtadek emas, balkim to'ridagi qopqonni poylayotgan o'rgimchakdek his qilayotganligini aytadi va shu bilan intervyu tugadi deb u yerdan ketadi. Lucyning onasi unga hamdardlik bildirgani keladi. Tunda u yolg'iz qolganida Demon uni shkaf ichidan turib poylaydi. U uxlab qolgach esa shkafdan chiqib sekingina uning yoniga yotadi. Demon ayolni quchoqlagach, u uyg'onib ketadi, biroq bu yoki vafot etgan erining yoki xayolidagi o'ynashining sharpasi deb o'ylagan holda ortiga qaramaydi. Shu bilan film tugaydi. Do'stlar, tomosha qilganingiz uchun rahmat. Film haqidagi fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sahnalarda uchrashguncha, xayr.